երեմեշ ուлох մտաֆակիր ադի lev tolstoyning eng fosh qiluvchi romanlaridan biridir asarda bosh qahramonlarning achchiq qismati misolida muallif nafaqat jamiyatdagi yolg'on va qollobliklarni qolaversa inson ongi va qalbining eng quyi burchidagi yashirin sirlarini sirlarinida ochib tashlaydi lev tolstoy inson ruhining beqiyos ulug'vorligi vijdon amri va rahmdilik kishi tarbiyasida juda katta ahamiyatga ega ekanini ko'rsatadi uning ushbu asari ham sevimli adibimiz abdulla qahor ta'biri bilan aytganda tarasha yoki payxaraning o'tiga o'xshab lovullab yonib bir zumda o'chmaydi balki saksovulning cho'g'iga o'xshab tutab sus yonadi lekin haroratni zo'r bo'ladi ancha fursat o'chmay turadi hurmatli kitobxonlar <laughs> sizlarga <laughs> lev Tolstoyning tirilish romani o'qishni tavsiya etamiz